It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Qadirdon kanalim a'zolari, sizlar bilan men yana Ro'zi Muhammad Murodov. Kanalimda yangi bo'lsalaring do'stlar, obuna tugmachasini yoqib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish unutmanglar do'stlar. Bugungi darsligimiz sizlarda TikTokda, ya'ni futbolkaga mana bunaqa jonlantirishni, ya'ni o'rgataman do'stlar. Videoni oxirigacha ko'ring va foydali darslikka ega bo'ling do'stlar. Qani ketdik.